Barcha sohalarda axborot texnologiyalarini qo'llash tobora kengaymoqda. Ustanovat qurilish bank ham mijozlarga qulaylik yaratish, yuridik hamda yakka tartibdagi tadbirkorlarga ko'rsatilayotgan masofaviy xizmatlar ko'lami va sifatini yaxshilash maqsadida Iskobi biznes dasturini ishga tushirdi. E'tiborlisi, unga ulanish va foydalanish bepul. Bank mutasaddilari bilan o'tkazilgan matbuot anjumanida ushbu dasturdan foydalanish yo'llari va qulayliklari haqida ma'lumotlar berildi. Dasturning sodda interfeysga egaligi undan foydalanishga qulaylik yaratadi. Shuningdek, undan istalgan browser orqali ochib foydalanish mumkin. Dastur yuridik hamda yakka tartibdagi tadbirkorlarning barcha bank xizmatlariga bo'lgan ehtiyojlarini bitta platformaga jamlaydi. Jumladan, turli xildagi o'tkazmalar, to'lovlar, tashqi iqtisodiy faoliyat bilan bog'liq amaliyotlar, bank korporativ kartalardan foydalanish, bankdan hisobotlarni onlayn tarzda olish va shu kabi bir qator kundalik tadbirkorlarning faoliyatida yuzaga keladigan ehtiyojlarni qondirish imkoniyati mavjud. Bundan tashqari dasturda yuridik shaxslarga onlayn depozit berish, onlayn kreditlardan foydalanish imkoniyatlari ham mavjud. Yana bir qulayligi, bir nechta korxona egasi bo'lgan tadbirkorga bitta elektron kalit orqali barcha korxonalar uchun bank xizmatlarini amalga oshirish imkoniyati bor. Yana bir qulaylik tarafi shundan iboratki, tadbirkor bir nechta korxonaning ta'sischisi bo'ladigan bo'lsa, bir elektron kluch orqali uni barcha korxonalarni bir joyda boshqarish imkoniyatiga ega. Iskobi biznes dasturini joriy qilinishi bankimiz birinchilardan bo'lib yagona info tizimiga o'tgan. Yagona info tizimini asosiy maqsadi shundan iboratki, barcha mijozlarga bankni barcha bo'linmalari, sotuv ofislari orqali bir xil xizmat ko'rsatish. Hozirda bank tomonidan dasturga qo'shimcha xizmatlarni qo'shish bo'yicha ishlar davom etmoqda. Shuningdek, yaqin kunlarda mobil versiyasi ham ishga tushirilishi kutilmoqda. Matbuot anjumani davomida bank tizimida tadbirkorlarga qo'shimcha qulayliklar yaratish maqsadida joriy qilinayotgan boshqa innovatsion xizmatlar haqida ham ma'lumotlar berildi.